Hamma zamonlarda ham tadbirkorlar mamlakatning iqtisodiy tayanchi va suyanchi hisoblangan. Shu nuqtai nazardan olganda O'zbekiston Respublikasida tadbirkorlikni rivojlantirish, tadbirkorlarga, ishbilarmonlarga turli soha va yo'nalishlarda imtiyozlar berish masalasi har safar katta minbarlarda ta'kidlanadi. Mamlakatimizning turli viloyatlaridan, jumladan Buxoro, Farg'ona, Namangan viloyatlarida tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan yurtdoshlarimiz to'siqlarga uchrayotgani haqida murojaatlar bo'lyapti. Biz hozir ular bilan suhbatlashamiz va ularni muammolarini tinglaymiz. Tadbirkorlar davlat dasturi bo'yicha oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha mana shu narxlar oshib ketmasi uchun O'zbekistonda yetishtirilgan sabzavotlar, kartoshkalar, piyozlar hammasi 12 faslda O'zbekistonimizga tarqatilish maqsadi bo'yicha mana shu davlat dasturi bo'yicha xaladinlik qurilgan. Shartnomaga shart qo'yishgan. Shart qo'yganda o'zini inshootlarini, aka-ukalarini yana boshqa kafillik qilib mol-mulkini qo'yishgan. Garovga. O'sha paytda ham pas bo'lsa ham, o'zini uy joylari pas bo'lsa ham rozi bo'lgan, lekin 2700 dollar paytda qutulib ketish imkoniyatidan bular hisob kitobsi bo'yicha to'g'ri chiqqan. Bir kunda 10300 ga chiqib ketgandan keyin bular hozir butun respublika xaladinlik qurganlar shu ahvolga tushib qolgan, to'g'rimi? To'g'ri. O'shanga bu agar summani agar butun respublika agar hisoblab chiqsa, u davlat uchun bu katta anaqa emas. 3 millionmi dollar bo'lar ekan, misoli. Agar o'sha professionallar hammasiga shu tarqatilsa, sizlar shu mushkul ishdan chiqib ketasizlar, to'g'rimi? Albatta. Mushkulliklar oson bo'ladi. Kecha mana prezidentimiz ham farmoyish chiqdi, mit qilib yo qarzdorlik qilib, bularni agar ishini to'xtatib qo'ysak, mana bularda 20 ta, sizda 30 ta, bu yerda 50 ta ishchilarni taqdiri nima bo'ladi? Kecha shunga prezidentimiz kuyib gapirdilar. Agar shunga ozgina addinni urg'i berilib, butun respublika bo'yicha agar davlat miqyosida agar shu ajratilsa, mayli, bank ham tadbirkor, bular ham tadbirkor. Lekin bularni manfaatini hech kim o'ylamayapti. 2700 dan to'layotganda muammo bo'lmagan. Bo'lmagan. 10300 ertasiga bo'lgandan keyin prezidentimiz taklif kiritdilar, mana shunaqa tadbirkorlar qolib ketmasin deyilgan. Men eshitganman. Bank tarafidan shu taklif kiritilmagan. Sizlar chetda qolib ketdinglar. Ana endi shu muammo hozir kelib chiqyapti. Uning ustiga koronavirus paytida juda qiyin ahvolda bular hozir narxi oshirmay turishibdi. Sovuzi, kartoshka, shu mahsulotlar 12 mavsumda turishi bo'lsa, svetda hamma narsa oshyapti, kredit talab qilyapti, lekin bular narxi oshirmayapti. Xalqimizga shu mahsulotlar arzon tarzda yetib bersin deb shuni saqlab turishibdi, to'g'rimi? Hozir bizlarni talabi to'g'ri tushunish uchun mana prezident xalq qabulxonasiga ham keldik, hozir o'sha yerda mutaxassislar yordam beramiz deydilar. Kimida rahbarlari? Yusuf aka. Yusuf aka, ularni boshlig'i butun respublikani Tursun Haydarovich qabullariga keldik. Bular 60 ta, 70 ta bo'lib kelishmoqchi edi, lekin aytdik, tartib bayram hamma uchun barobar. O'sha 5-10 ta o'sha faoliylar kelib, hammani muammosi shunda bir kunda hal bo'lib ketardi. Oylab, yillab mana shu tadbirkorlar sarson qilmasi, mashinalarga bir ijobiy bir e'tibor berib, davlat miqyosida shu yordam berishingizni so'rayman. Buxorodan, Samarqanddan hamma yoqdan kelishyapti. O'shanga bir e'tibor berishingizni so'rardim.